Ayollar o'rtasida tadbirkorlik va fermerlikni rivojlantirish, xotin-qizlar uchun qo'shimcha ish o'rinlari yaratish, ularning jamiyatdagi faolligini yanada oshirish. Ayni maqsadlarda ishlab chiqilgan loyihalar asosida Buxoro shahrida Ishbilarmon ayol 2022 ko'rik tanlovi o'tkazildi. Tanlov g'oliblarini taqdirlash marosimidan muxbirimiz xabar beradi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasining tegishli qaroriga muvofiq joylarda ishbilarmon ayol ko'rik tanlovining shahar va tuman bosqichlari o'tkazilmoqda. Buxoro shahridagi Malika Sulton Zardo'zlik va hunarmandchilik markazida mazkur ko'rik tanlovining shahar bosqichi yakuniy natijalari e'lon qilindi. Tadbirning ochilish marosimida so'z olganlar mamlakatimizda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni rivojlantirishga turli yoshdagi ayollar ham salmoqli hissa qo'shib kelayotganliklarini Partiyaviy loyihalar ijrosida ularning ham o'z o'rni borligini alohida ta'kidladi. Tadbir doirasida partiya mas'ullari, ko'rik tanlov ishtirokchilari, Buxorolik taniqli Zardo'z partiya faoli Mahfuza Salimova tomonidan tashkil etilgan Zardo'zlik va hunarmandchilik markazi ish faoliyati bilan ham yaqindan tanishdilar. Ko'rik tanlov yakunida g'olib va sovrindorlar hakamlar hay'ati qaroriga binoan bir qator nominatsiyalar bo'yicha munosib tarzda taqdirlandilar. Bugün partiya tomonidan tashkil etilgan ko'rik tanlovda qatnashib shahar bosqichida nominatsiya g'olibi bo'ldik. Qamtaruna mehnatimiz qadrlangandan juda xursandmiz. Korxonamiz hozir talabga javob beradigan kitoblarni nashr qilish bilan shug'ullanadi. Kelajakda o'zimiz kitoblarni shu tarjima qilib, mualliflik huquqi asosida tarjima qilib nashrga chop etmoqchimiz. Hozir o'sha qo'lyozmalar ustida ish olib boryapmiz. Shahar bosqichida g'oliblikni qo'lga kiritgan ishtirokchilar ko'rik tanlovining viloyati bosqichida ishtirok etish huquqiga ega bo'ldilar.